Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, hurmatli YouTube kuzatuvchilari. Sizlarni yangidan yangi video roliklarimizda ko'rib turganimizdan g'oyat xursandmiz. Bugungi video roliklarimiz Farg'ona viloyati Quva tumanidan, Quvani deyarli sentrida. 2024-yil, 18-aprel hafta kuniga, chorshanba kunimiz xayrli, barakatli, umringizlarga, xonadoningizlarga, chorvalaringizga baraka tilagan holda biz yana Islombeklar xonadonidan. Assalomu alaykum Islombek. Tuzimisiz, sollar yaxshimi? Ishlar bilan, charchamay. Aylar aka, bir dona sigirimiz, bir dona bo'g'ozimiz bor aziz, sut ko'pidan. Aha. Boshlaridan sanasiz. Yoshlardan. Xudo xolasa, sutni zo'r beradiganlar. Chap o'yin tanlamaydiganlar. Orqasidan tanlamaydim, dasturib orqasidan ham sog'oradiganlar. Ana. Mashini ko'rsating, hozir ichkarida ovozim turibdi. Aha. Hozir xudo xolasa, birinchi sigirdan boshlaymiz, keyin buzaylarda. Moling bor bor deydigan. 15 taga ozgina kam sut beryapti. Aha, siz nechtaga berasiz? 15 ta beradi, hozir emas. Aha, hozir emas, charchoqlar chiqsa. Bolasi 3-chi hayotga tug'ilgan. Aha. Endi mol tozalanib, charchoqlardan chiqyapti. Xudo xolasa. Buni yana ham ko'payib ketadigan bo'ladi. Aha, charchoqlar chiqsa bola xunaji. Onasiga sherik. Ha. Haqiqiy taqdor. Haqiqiy sutdor. Xudo xolasa, aha. Mo'n qarang. Mo'n qarang, yelinlarni orqalari pachka bo'lib yotyapti. O'rayamagan? Bosa. Bosa. Bunga qancha narx aytamiz endi Islomxoni? Yapishtirib, yapishtirib chiroyli qilib ayting. Otishini ham ko'rsatamiz, ko'rsatmaymiz, deyish lozim. Aha. Otib ko'rsatamiz tishini. Hozir necha yurishtirishlarni ko'ring. Ikkinchisi berishgani menga bo'g'ozligida. Aha. Hozir uchinchisiga olishim. Uchinchisiga olaversin. Tishlari demak lapatki haqiqiy. To'r sonaganda moling bom bor deydi yo. Yerga haqiqiy apalar. Aha. Qarang. Islom qori. Nechta sutga berasiz? Shunisini ham aytib keting. 14 ta, 13 taga olish olsin. Ha, sizda 15 ta beryapti. Elar aka yemasa, ichmasa, ustsa, tepsa, aha. Bitta bolasiga sog'diradi, sog'dirmasa, qaytarib olaman bo'ldi. Oxiriga o'ziga qarab beraman. Oh, telefon nomerini ayting mana shu yerda. 90 835 44 77. Keling, tishini ko'rsating. Sekinroq aytmadingiz, hali yoshi katta odam, mayli, yoshini ko'rsat. Aka, tishlari lapatga ekan, qarab turyapsizmi? Bo'ldi, ikkita gap yo'q. 90lik kodi bilan 835. 90lik kodi bilan 835. 44 77. 44 77 nomeri ham zala, to'y, o'zi ham. O'zbekiston bo'ylab dastur. Mollari ham zala. O'zbekiston bo'ylab. O'zbekiston bo'ylab. Bunaqasi kamdan kam bo'ladi, xudo xolasi. Vohaga ham. Vohaga. Vodiyga ham. Chantaga tushirib berishasiz, buni chiqarib yuboramiz. Chiqarib yuboramiz. Janavorni. Turishini qarang, otga o'xshab turibdi. Zotning narsa bayan boshqacha turadi. Qora. Hamma yo'q o'ziga qarashgan. Taqirlab kelasiz, sovib olasiz. Xudo xolasa. Sovib ham ko'rsatib beramiz. Yelini dim bo'lsa ham qaytarib beraveradi. Qora. Bunga narx ayting, yopishtirib chiroyli qilib ayting. Elar aka. 25 26 aytishyapti. Aha, siz unaqa demang. Yopishtirib aka, 20 million kami bor. 20 million kami bor. Kam ularda? O'ylab dastlab kam. Ana. Dastlabkasi O'zbekiston bo'ylab, vodiylar ham, hali kelishamiz ham yo'q ekanda, pulni tashlaydi, shtir chiqarib yuboradi mashinani. Biz qilib beryapmiz videoda aka. Aha. Ko'p gapirmayapmiz. O'tgan safar nega chakalar bosib qotdi? Mana janoblar. Yerlar orqalarini ko'rsat. Ana. Yurishini qarang. Yurishini qarang. Ikkinchi ro'zg'ordan yetalab kelmagan, o'zinglar ko'rib olinglar. Ikkinchi ro'zg'ordan yetalab kelsa, qizg'anmaydi bolani. Islombek har kelsa ashaqa ketyapti. Bolasi ham endi yurish. Buni sog'ib beramizmi? Necha sog'ib beramiz yo ponniymi? Hammasi sog'amiz. Bo'ldi gapi. Gap sifati bilan bo'ladi, xudo xolasa. Tayda haqiqiy chandirdi, yorib-yoribdi. Ko'z tegmasin. Muni qarang. Aha. Ottillab yemaman degan yo'q. Qonni to'q buzaydi. Buzaydi ham, mana haqiqatdan mana des. Qonni och qo'ygan emas, birarga dimlab qo'yadi. Bu Islom qori dimlab ham qo'ymadi. Ketdi, baylaymizmi? Ha, buni baylab qo'y. Buni baylab qo'yaveraylik. Ham suti bor, ham qonida bolasi bor. Ham bo'g'oz. Oha, chandirli, chandirli mol. Suti bor, shiyatga. Qo'yavering, yesin maza qilsin. Ko'kotdi. Aha. Salomon bo'lsin, o'g'il odamga. Bo'ldi gap. Bismillah rahmon rahim. Ko'kotdi oldi. 8 kurak. 8 kurak. 3-siga. 3-chi bolasi. 3-chi bolasi 8 kurak. 8-inchi endi chiqyapti. 8-inchi endi chiqaryapti. 8-inchi hisob olish o'rsin. Chandilli mol. Nechta sut beryapti Aslon qori? 5 litrga olaversin. 5 litrga. 5 litr. Muqarim, muqarim, muqarim. Arg'atib ekovini ham tashlab qo'yaverar ekan. Ekovini ham. Chap o'yin tanlamaydi. Bo'ldi, o'tga borib olsang, shu yerda yana turib sovib qo'yaverasiz. Yemasin deyapti. Islom qori.
Necha oyligiga berasiz? Ha. Bolasi 6,5 oylik. 6 oylikka hisob olib olasiz. Mana, yaxshi bo'ldi, qarab turinglar. 6,5 oylik dedi. 6 oyga olaversin dedi, 15 gün keçi biriyapti da, özünü minusiga bo'layapti, sizlarni plusilarga bo'layapti. Endi yaxshi bo'ldi, hali ko'pchilik misol 4 oylikdan 5 oy deb qo'yapti. Keyin ashin uchun so'rab oldim. Mana desiz, bu hali 7 oylikda 8 oy deb bo'lsa pul qo'shilmaydi. Qanaqa bo'lar bizam? Xudobasimiz aka, doktor ekan, gapini aytaman mana. Ha, bo'ldi gapi. To'lanmi 4 ta joyda ekan, o'qdi. To'lanmi o'lin 4 ta joyda ekan. Muqarang, keyin ekan, darasa sut beraman deganlaridan ekan, xudo xolasa. Ko'ryapsiz aka, zin qilib video qilyapman. Nega chiqaverasiz? Jonlar omon bo'lsin. Yozuvor shu ko'p gapirmadi, ko'p gapirmadi. Bo'ldi. Xudo xolasa Qozonda bor cho'mishga chiqardik mashinada-ya. Oladigan odam. Omon rasa xo'r ekanda mashiningiz. Qon to'yib ketdi bo'ldimi? Muxir. Islom qora. Qalalarda, chekkalarda baqingda 10 ta sut sog'ishadi. Xudo xolasa. Xudo xolasa mazza qiladi, ham suti bor. Yana biror oycha. Muxir. Ega 8 oygacha sog'adi dedi, 7 oygacha sog'sin aka. Mana. Muqaray, bo'shligini qarang. To'rtta apparat ishlaydi. Ha, ishlaydi. To'rtta apparat. Pulini ayting, Islom xola. Yapishtirib ayting. Qimmatni aytsa sizga yarashmaydi. Mana maqtamayapman, boricha gapiryapti. Chandir yo'q, mollar bu yer 12-13 deyapti. Aka 11,5 million berasiz, yana ham tamomroq. Ha, 11,5. Bo'lar ekan mana mashina qilib. 11,5 kami bor, kami sizlarda. Bu aytilgan Ha, O'zbekiston bo'ylab. Bu aytgan baholar muhim emas. Xudo xolasa telefon nomerimiz 90lik 835-44-77 ga aloqaga chiqaverasizlar. Manzilimiz Farg'ona viloyati Quva tumanida, deyarli Quvani sentrida. Hech qancha kirmaysiz. Xohlasangiz lakasi tashab beradi, Telegram, WhatsApp va lakasi bilan to'g'ri xonadoningizga kelaverasiz. O'zbekiston bo'ylab dastarkasi ichida. To'ymaydigan xo'ri ekan daras, ha? Ana shu sutni ham shuning uchun yaxshi beradi-da, qarang. Aha. Yishini qarang, xudo xolasa. Gap yo'q, ketdik. Resim mazza qiladi. Xudo xolasa, tez kunda bitta molni 2 to'p bo'ladi. Mana ozgina 3 oy sabr qilinglar, 6,5 oy, 6 oyga beraman dedi. Ketdik. Baqbaqlari ham tumshug'ini oldigacha borgan. Xudo xolasa, mazza qiladi. Molni tishigacha ko'rsatib berdik. Endi narigilar sog'ilishigacha ko'rsatib kelsak bo'ldi. Endi ichkariga olib kirib oldik. Ichkariga olib kirib sog'ishdan ko'rsatamiz Islom qori. Videoni oxirigacha ko'rish bo'ladi. Mollarni hamma yog'ini ko'rib ahamiyat berishsin. Bir shaq qiyishlar yo bir narsa joyi yo'q, ham g'ubor yo'qda tukiga ham ahamiyat berib olishsin aka. Aha. Ki eskidan turgan mol. Mashinasi mana olgan 12-15 kun bo'ldi. Mana to'g'risin. Buni 12-15 kun bo'ldi dedi. Bu eskidan. G'ubor yo'q bittasini. Hamma yo'q, Sparti yo'q, boshqasi yo'q. Nuqson topolmaydi. O'zini o'zi maqtaga to'g'radim mollar. Mana qarang. Yana hozir ko'paysin bola. Ha, xudosi onasi yashaydi. Mana mana shu bo'zi hozir 3-chi hayotini tug'ilgan aka. Ayoq qo'li uzun, juda ham. Mana charchoqlari chiqib, olib ko'rsatib beramiz. Sog'ib ko'rsatamiz, ketdik. Idini masalan o'tirib ko'ramiz, ukam. Yo'q. Ha. Bitta namdan olaylik. Ha. Oho, qani. Mana qani. Ikkiga sog'dirmaydimi yo sog'diraveramizmi? Sog'diraveramiz. Ikkiga sog'diram? Ha, ana shu bitta paqir bo'lishini olingda. Ikkitada sog'asizlarmi? Bitta paqirga sog'oraylik. Bitta paqirga sog'oraylik. Qarab turinglar. Olib keling ikkinchi paqir. Ikkinchi paqirda olib keling. Bitta sog'qanda yaxshi bo'lasiz-da. Bitta sog'qanda. Mana. Ikkita paqir bismillah rahmon. Sal chimol qaytarib olay, paqir tayyor turaveraman yerdagi. Ha. Paqirni endi aytmay olmaysizmi? Notalar mana ro. Mana qoy, bravo. Vapsi yo, ha? Dim bo'lsa, qaytarib olar deb. Dim bo'lsa. Yelor aka mana. Inshaalloh, kushli vaqti. Shunaqa. Yelini dim bo'lsa ham qaytib beraversin. Qaytib beraveradi. Telefon nomerimiz 90 835 44 77 aloqaga chiqib beramiz. Paqirni hozir 1 minutda to'ldira olasizlarmi? Ha? 1 minutda bitta paqir to'lamaymi? Ha? 1 minutga ham olmaymiz. Bormasa kerakmi? Yomon qo'yiq ekan-da Islom qo'yi. Janavorni mazza qiladi degan odam yelyodagi. Yelanni qarang, yumshoqligini. Joning sog' bo'lsin. Tug'lishida qarang, paqirni. Ashida. 1 minutda haqiqatdan 1 minutga borar ekan-da. 2 4 kishi bo'lganda bir arqasidan sog'dirdi ekan-da. Bo'ldi mana endi orqa yillar bitta-bitta ko'rsatib beraman. Yo'lga qarang mana. Orqa yilini
Ayol kişi erkek tanlamaydı. Hani özü iki soğ yaptı. Napori kuchli ekan ha, o'zi tutaydi, oq yilni oq tutaydi deganda, katta-katta edi. Haqiqa chandirlik mol edi deganda, molisan. Xudo xolasa olgan odam duo qilib qo'yadi. Mazza qilib sog'otda tayya kirib ol, bor-ku. Faqirdan behijolat deganda, bolasi narsa ekan, idirib olmasdan, faqirlar turaveradi, turaverar ekan. Faqirda ham. Sog'idi endi. Mana o'zi sog'. Sog' ekan. Qarang tushuni. Mana. Mazza qilishatda sog'ib yeyinglar, aka tayya kirib o'tirib olib. Yomon ketdi. Kishilar ham katta ekanda qori bo'lmaydi. Mana shu paqir. O'zi tezda sog'ib bo'ladigan mol ekanda, kennoyimizlar. Toshiraman o'zi qarab turing, yeyinglar aka. Oyog'i tosh ketmasin, yerga o'mar bo'lmas. To'ldiraylik, deylik, to'ldiraylik bo'ladi. Shuni qarang. Paxtaga o'xshaydi-ya, janavar. Juda ham yosh ekan, Timo qara. Arqasini tushab qo'ying, bitta tushab qo'ying arqasidan janavar. Gap yo'q. Qara, mun qara. Bo'ldi. Shuda ham mashalloh, ko'z tegmasin. Bo'ladi aka. Bo'ladi. Shuncha bo'lar, ha? Bolasi rasm qo'ygan ekan. Mayli, xudo xolasa, bolasi ham duo qilib qo'yadi. Olib kelinglar. Bismillah ar-Rahman. Faqir 10 litrli. Faqir 10 litrli. Ko'piga siz 7 litr, 8 litr hisob olishyapsiz. Mana. Faqir 10 litr bo'lsa, necha litrga hisoblasin o'zingiz ayting. Ayting. 7 litr, 8 litr hisob olaversin. 8 litr bo'lsa, bir mahallaga shuncha bo'lsa. 2 mahalla 8 litr 16 litr. Sog'otmikin o'tdi-da, dimlanganda aka. Ha, dimlangan. Endi mayli endi 8 litr bo'lsa ham 14 litr, 14 litrga beravering, to'g'rimi? 8 dan bo'lsa 16 ga. O 8 litrdan ham ko'p bo'ladi, siz bir yerda nimasi chiqadi, chiqib qoladi, 1 litrdan. Bo'ldi, bor. Ko'pigi. Qonni to'qmi? Bo, ketdi, mazza qilish bo'ldi. Endi mana uni ko'rsating. Buni ham sog'amiz. Bo'g'ozi. Bo'g'ozni ham sog'amiz. Bo'g'ozni nechta so'rayapti? Bu 5-6 litr, ikkisi bilan sog'ib qo'yamiz. Buni ham. Ha. Gap suboti bilan. Aynan. Bismillahir rahmonir rahim. Mashinani ham qo'yib qo'ydim, shundan qo'yaram, o'g'lim. Shivet, kim aka shivet, uni ko'rsating. Bunlara hali iki kişi başlaşardı bu. Bir güzel tuldur var arasın bakır mı? Ha? Onlar da rahat kılasa bu olardı hani ya ki. İndirmezsen soğur erken de bu ne? Ha. Kutayları yumuşak. Kol sesi ilk yeterken. Bakın. Telefon numaramız 98-835-44-77 alakası kurar. Telegram, WhatsApp'ları var. Manzumuz Farhana Vilayet'e Kuvatımız'da. Kuvanı değerli center'damız. İslam Beyler'de Hanada'damız. Hamma tushdi deylar aka. Aha. O'zi aslida ozgina bir pela, bir pela ham sog'ib bersak bo'lasiz-da, to'ro qaratini o'zingizlar ko'rib olinglar, mana. Ketdi deylar aka. Ho'k. To'ni sog'sam. Bu yana unga o'sha zo'r tushar ekan, ha? Rashi. Bu ham bo'lsa juda qaynoq. Necha oylik deyodingiz? 6 oy. 6 oyda o'tgan 6 oy beraveraman degansa, Islom qori. Xohlasangiz ko'rsatamiz. Menga har bir video to'zilib ketyapti, uka. Bitta yelalarni ko'rsatib qo'ying. To'xtatasiz mana. To'xtating mana. Bittasi bu o'zi tarafdagi. Bo'ldi. Qarab turing, oldi ikkovi bo'ldi, orqaga o'ting. Mana. Agar bo'ladi, bo'ladi, Islom qori. Nima qilamiz? Tugatoramiz endi. Hali cho'zilib ketmasin video, chunki kimdir ko'p ko'radi. Endi qo'limizdan kelganicha obzor qildik. Bu aytilgan baholar muhim emas. Telefon nomerlarimizni qo'ydik, Telegram, WhatsApplari bor. Xohlasangiz buni oling, xohlasangiz bo'g'ozni oling, lekin dastlabki xizmati O'zbekiston bo'ylab, vodiy bo'ylab emas, kelishilgan holatda ham emas. Dastlabkasi Islom berdi, bo'ynida vohaga ham, vodiyga ham borishi beradi, xudo xolasa. Yelanda hech nima qolmadi. Bismillahir rahmonir rahim. Go'shelinmas, deylar aka. To'g'ri. Oyoq qo'li ham bo'zaydi, juda uzun ekanda. Xudo xolasa sigir qilgan, mazza qiladi mashina. Xudo sog'ib bitsa, xudo xolasa bildan keyin mana ham enasima keyin tug'ishga teng qo'yib beradi. Xudo xolasa mana. Suti ko'p ekan lekin mashina oldi. O'zingizlar ko'rdinglar, jonli bo'ldi. Bir paqir sog'ib oldimi? Mana 8 litr dedi, 7 litrga ham olaveringlar. 7 litrdan 14 litr bo'ladi. 9 litr va aslida u suti. Mayli, mayli endi sal 2 litr, 3 litr sizdan narxlar duo qilib qo'yishadi. Urfinglar. Video rolikni tugatamiz. Bizda xatolar, kamchiliklar bo'lsa uzr so'rab qo'yamiz. Mazam Farg'ona viloyati Quva tumani Islom billa xonadonidamiz. Like ko'proq bosing. Iloji bo'lsa samarangizlar ham qo'ying. Nima qilyapman?